Ko'p o'rislar bu yerdan ketgandan keyin shu 1 yil o'tmasdan ko'p o'lib ketdi o'sh. 25-30 metrcha yurdim bu yoqqa. Mana shu joyda ozgina qoldik qilib tushishimga. 150 metr narida aholi xonadonlari boshlangan. Xirosima va Nagasakida shu bilan Chernobildagina radiatsion nurlar bor deb o'ylardim. Boshqa joylarda ham bo'lsa kerak, lekin O'zbekistonda xususan Namangan hududida radiatsion hudud borligini hech ham o'ylamagan ekanman. Hozir biz turgan hudud Namangan viloyatining Pop tumani Chorkisar hududiga yaqin bo'lgan tog'li joylarda. Biz turgan joyda aynan radiatsiya nurlari mavjud. Manzil loyihasining navbatdagi maxsus soni esa aynan Uran koni radiatsion hududga yaqin joyda yashovchi insonlar hayotiga bag'ishlanadi. Videomizga like bosing va izohlar qoldiring. O'ylaymizki, bizning mana shunday radiatsion hududga kirib chiqishimiz sizning izohingiz va like'laringizga arziydi. Rahmat. Bu galgi ko'rsatuvimizni Namangan viloyati Pop tumanidagi Qasaray qishlog'ida tasvirga olishni rejalashtirgandik. Rejamizga ko'ra qishloq ahli u yerdagi insonlar haqida sizga yetkazish edi. Tasvirga olish jarayonida uchratgan tashlandiq kon esa rejalarimizni boshqa tomonga o'zgarishga sabab bo'ldi. Keling avvalo Qasaray qishlog'i va uning oddiy odamlari haqida gaplasha qolamiz. So'ngra bizni hayratlantirgan va hatto ko'plab savollar uyg'otgan Uran koni haqida esa birozdan so'ng aytib bersam. Qasaraq qishlog'ida ustacha xo'jalik istiqomat qiladi. Aholi asosan chorvachilik bilan shug'ullanadi hamda chet elda faoliyat olib boradi. Qishloq to'liq tog' bilan o'ralgan. Kimlar tog'larga ketamiz, yozda tog'larga borib o'sha hayvonlarni boqamiz, agorat qilamiz, o'sha yerlarda qilib yashash uchun kurashamizda. Tushunarli. O'zingiz ham ketasizmi yozda? Yo, endi biz vaqtimiz o'tib qoldi. Endi o'g'illar boradi, lekin joylarimiz bor, o'g'illar boradi, o'g'illar shu borib o'zim ham xabar olib turaman. Tirikchilik qilamiz, ishtobi yoshlarni bekor qo'ymaymiz-da. Bekorchilik endi yaxshilikka bormaydi. Nechta chorvangiz bor, sir bo'lmasa? Yo'q, men hozir chorva qora molim, uchta qora molim bor hozir. Nimasi men ertaga imkoniyati yo'q odamlar yozda boqib ber deb 2-3 ta olib kelib beradi. O'shalarni ham boqamiz. Ish qilib maqsad daromad qilishda. Ha, ya'ni masalan o'g'illaringiz chiqsa, masalan bir 20-30 ta kimdir hayvonni boqib beradi. Hayvonini olib kelib beradi. Misol uchun shuni yozda boqib bergin deydi. Olib boramiz, tog'da boqib turib, keyin kuzda topshiramiz egalariga. Shuna qilib aytamizda, chiqib tirichiliklar. Qishloqda bizni qiynagan holat aloqa yomonligi bo'ldi. Bu masala qishloqliklarni ham anchadan buyon qiynab keladi. Hozirgi zamon talabiga javob bermaydigan narsa aloqamiz, misol uchun. Qishloqda ilgari texnikamiz ham kam bo'lgan. Mana ko'z yoradigan ayollarimiz bo'lgan, kutilmaganda xavfli kasalliklar bilan kasallanib qolgan ayollarimizni motosikllardan ham tashiganmiz. Chunki xabaringlar bor, yaqinda ham hali skor chaqirsang skor kelmasin-da. Yezinimi yo'q, o'zing olib bor deydi. Mana endi hozir prezidentimizni tashabbuslari bilan mana har bir joyga skorlarni qo'yib qo'ydi. Hozir yetkazib kelay, lekin sal skorga chiqish vaqtimiz, siyasimiz yo'q uchun sal qiynalib qolamiz. Aloqani topib olib turib chaqirguncha vaqt ketib qoladi. Endi agar ish tomonlari agar imkoniyat bo'lib qolsa, siyasi bo'lib qolsa, yana ham yaxshi bo'lardi. Tog'da qo'y boqib yurgan bolalar oldiga borishga qaror qildik. Toqqa chiqishimiz rejalarimizni o'zgartirib yubordi. Qo'y va echkilarni boqib yurgan Shohjahon hamda Og'abek ismli bolalarni suhbatga tortdik. 4-sinf bolasi hozir men arang qiynalib yurgan joylarda orqasiga rugzak to'sib olib qo'y echkilarni boqib yuribdi. Hozir to'xtab turib yetib olaman deganimgacha o'zi yetadigan joyga yetib boribdi. Hozir endi bolaga yetib olishimiz kerak. Tog'da hech qachon pastga qarab yugurmaslik kerak. Chunki tezlik oshib ketgandan keyin to'xtalmay qolinadi. Shuning uchun mana bu joydan yugurmasdan sekin tushamiz. Ha, ketdik.
mana shu joyda ozgina qoldik qilib tushishimga. Sen 5-sinf, ha? Beylar nima deydi bu atroflarda? Burgalisay. Qancha qachongacha boqasizlar? Yo'z qancha boqiladi? Shu 5-lagacha boqiladi. Yo'zlari 6-7. Birinchi marta qachon chiqqansiz? Qanaqa bo'lgan birinchi chiqqaningiz? Shu birinchi chiqqanda sal seskangan. Shu birinchi chiqqanda shuni birinchisini bo'lgan. Hozir 5-sinf. Ooo, şuan oğlum, okuyamız. Aynen. Ooo, korkuyorum. Korkuyorum. Yok, kaçınca dedi bu arasında? Koydu yırtala, faydam çıkıp gitseydi. Yok, hiç kuşkutamız. Agret. Kaçınca yaşaysın abi orada? Şu, kuz korkuyorum. Soğuk gidiyor. Bu yerda yashaysizlar? Qaysi taraf yaxshi? U taraf yaxshimi, bu yer yaxshimi? O'g yaxshi. O'ri yurdasizmi? Bog' ham yaxshi. O'tishni qo'yvorasiz, o'zi kechga tushib kelar. Faqat o'ynaysizlar. Yo'q. O'rayna, kartochkaliklar shunday qaraymiz. Bir sumkada nimalar bor endi bir ko'raylik. Ajoyib. Bu yerda bu yoqda obyektga tusha olmaysizlar-da? Yo'q. Sen abi to'g'ri. Og'a dega, og'a dega. Mana bu. Choy. Choy. Bo'ldi. Bo'ldi. Bolalar tog'da eski kon tunneli borligi va uning uzunligi salkam 150 metrga yetishini aytishdi. Kon o'tgan asrning 60-chi yillarida ochilgan va keyinchalik shunday tashlab ketilgan. Hozir mana shu Shohjahon aytgan mana shu g'orga kiramiz. Mana Qasaraydagi tunnel. Bu yer kom bo'lgan mana. Lekin ichkarida havo issiq, namlik bor. Bismillah. Mana bu yoqda. Tunnelni oxiri ko'rinmaydi. Mana hozir orqaga qaytyapman bir. 25-30 metrcha yurdim u yoqiga. Yuray betlamadı. Çünkü biz şahtyor masmız, konçu masmız. Endi qishloqdan birata sheriy bo'lganda balki kirishimiz mumkin edi, çünkü bu yerde biz yaxshi bilmaymiz. Kirish biladiganlar syomkaga tushishdan qochishdi. Konga kirishdan qochishdi. İçkaride can sağlasayan bular ekan. Çünkü içkari ısık. Taşkariden göre. Bizga ma'lum bo'ldiki, Qasaraga yaqin Chorkesar qishlog'ida juda katta uran koni faoliyat yuritgan. 1950-yilgi yillarda ochilgan kon 1985-1990 yillarga kelib qazib olish kamaygan va kon faoliyati tugatilgan. Sizdan boshqa sheriklaringiz ham bu yerdan uran olayotganini bilmagan-da? Bilmagan-da, bilmaydi. Bu shaxtada obshi ishga kirgandan keyin nima olyapti, nima ruda qanaqa hech kimga sir aytmagan-da uni. Yo'da qancha ajratib oladi, qanchaligi biz bir pashta bekilguncha ham bilmaganmiz bu yerda nima qanaqa kon bor, nima qanaqa ruda olyapti, buni bilmayman. Keyin uran deb haligi qilgandan keyin shu uran haligisi bo'lganda. Shu nachalniy uchastkalari ham oddiy prorabi ham boshqasi ham rus bo'lgan. Rus bo'lganda ruslarda. Qishloqdan hali qilganlar shu ishchilarga ishlaganmiz-u. Undaqa boshliq bo'lib hali qilmagan qishloqda. Faqat hammasi ruslarida. Prorab, master, nachalniklar. Shu konda ishlagan odam boshqa yerga borsa o'sha hali qilgan ko'p o'rislar bu yerdan ketgandan keyin bir yil o'tmasdan ko'p o'lib ketdi o'sha o'rislar. Shu
radiyatsiya haligi bo'lganda bu. Shu bu yerdagilar yoshligida bu yerda yashaganlar yoshligidan shuni shu yerda suvini ichib haligi qilgan o'sha organizm shunga moslashib qolgan. Boshqa yerdan kelganlar haligi bo'lganda. Xolatning qiziqligi shundaki, umrining katta qismini o'sha konda o'tkazgan Rahmonali Haydarov va uning hamkasblari u yerda qanday modda qazib olinishi, u nimaga ishlatilishi haqida bilishmagan. Kon rahbariyati ham bu ma'lumotni sir saqlagan. Kon va uning atrofidagi qishloq ta'minoti to'g'ridan-to'g'ri Moskvadan olib borilgan. Hatto poptagi biror bir sohaga aralashmay qolmagan, dong'i butun SSRga ketgan Ahmadjon Odilov ham kon ishiga umuman aralashmagan. Biz esa tashlandiq konni izlab tog' oralab yo'lga chiqdik. Aslida kon ikki nuqtada faoliyat yuritgan. Biri aholiga yaqin joyda, ikkinchisi tog'lar orasida. Biz avvalo tog' orasidagi kon qoldiqlarini topishga harakat qildik. Yo'lda qo'y boqib yurgan cho'pondan kon manzilini so'rashga to'xtaganimizda, "Hozir borsak qancha orasi demoqchiman?" "Hozir mana mashina o'zingiz ham borsangiz bo'ladi. Shuni tekisiga borsangiz o'zingiz ham boraverasiz." Piyoda. Taxminan qancha yuriladi? Hech qancha emas, 5 minut deb borasiz. Aslida uran qazib olingan hudud radiatsiya maydoni hisoblanadi. Kon hududiga kirib borishda buni ko'rsatib turuvchi belgilar o'rnatilgan. Mana menimcha bu yog'i hozir uran koni boshlanayapti, chunki mana bunda belgi qo'yilgan. Bu belgi bu tarafta radioaktivnost, ya'ni radioaktiv nurlar bor degan ma'noni anglatadi. Bu belgi yangi qo'yilgan bilinib turibdi. Buni kraskasidan, mana bu orqasiga yopishtirilgan hatto qog'ozdan bilsa ham bo'ladi. Bu yerda mana Yevropa ittifoqi, favqulodda vaziyatlar vazirligi, Yevropa hamkorligi va xavfsizlik tashkiloti va UNICEF birgalikda mana shu joyda nimadir loyiha o'borgan bo'lishi mumkin. Lekin biz hozir radiatsiya bor joydaligimizni bu belgi ko'rsatib turadi. Uran qazib olingan konni va nihoyat topib keldik. Lekin anchagina radiatsiya bor hududda yurib qo'ydik. Yuqori cho'qqidagi kon, qolgan konlarda hammasi yopilib qolgan, lekin bu mana kichkinagina tuynicha qolib ketgan. Pastga tushish iloji yo'q, chunki tunnelni og'zi, tuynikni og'zi yopilib qolish xavfi juda ham katta, chunki atrofdagi toshlar maydalanib nima desam bo'ladi, o'zini xususiyatini ancha yo'qotib qolgan. Ozgina masalan bitta tosh tashlasa ham anchagina mana pastga anchagina ketdi. Mana yana bitta mana shunday maxsus belgi. Bu belgi qishloqqa yaqin hududdagi eski tashlandiq kon hududiga qo'yilgan. Kon hududi esa mana bunda devor bilan o'rab chiqilgan. Hozir devordan 100-150 metr narida aholi xonadonlari boshlangan. Mustaqillikka erishilgandan so'ng hududda radiatsiya borligi va bu yerda yashash hayot uchun xavfli ekanligi ma'lum qilingan. Orada konga yaqin hududdagi aholini boshqa joyga ko'chirish bo'yicha ishlar ham boshlangan. Aholi ko'chishni xohlamaganligi sababli ko'chish ishlari to'xtatilgan. Shunday bo'lsa-da, radiatsiya atrofida yashash o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Endi uran shaxtasini bir necha marta rekultivatsiya qilishdi, ustlarini yopishga harakat qilishdi. Lekin bu narsani haligi ko'zani ichidan chiqqan jindak chiqib ketgandan keyin baribir aks ta'sirini ko'rsataveradi. Shuni oqibatida bizda juda o'sma kasalliklari ko'payib ketdi. Buni inkor qilishlik nimasi keragi yo'q. O'sha yalang'ochlanib qolgan tabiat haligi radiatsiyani bekitishga umuman imkon bermay qo'ydi. Bundan biz juda ko'p jabr ko'ryapmiz. Ha. Uran koni asorati inson sog'lig'i uchun katta zarar hisoblanadi. Afsuski, sobiq ittifoq davridan O'zbekiston hududida 4 million tonna radioaktiv chiqindi saqlanib qolgan. Ushbu chiqindilar joylashgan hududlarni ekologik sog'lomlashtirish ishlarini amalga oshirish maqsadida Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Yevropa ittifoqi hamda qator davlatlarning homiyligi yordamida 2 million yevro miqdorida birinchi grant ajratilishi bo'yicha qaror qabul qilingan. Ushbu harakatlar oz bo'lsa-da radiatsiya zararini pasaytirishga xizmat qiladi degan umiddamiz. Thank you.